Assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilar. Nasib etsa, zakazimiz ham bo'ldik. Монолит дома опалубка yasab berish ishimizni oldik. 50ga 50, 50ga 40, 40ga 40 размер li опалубка larimiz tayyor bo'ldi, xudo xohlasa yana. Ajoyib. Desiplar urilib, jabalaklari silikon surtilgan. Eshiklarning hammasi размер olingan yana. Hammasi bir qator ko'rinib turibdi. Kimga shuningdek xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Xizmatdamiz sizlar uchun. Qo'llab-quvvatlab, поддержка qilib tursangizlar, xizmatlarimiz ko'proq, kengroq odamlarga tarqalishi uchun svarkalik xizmatlari, kontaktchikalik xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar bemalol. Damirdan naki buyum yasaladigan bo'lsa, qilib berishga harakat qilamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yaxshi kunlaringizda hamisha xizmatdamiz. Sog' bo'linglar.